Ağa siz aytsam to'y berjekmi? Ava. To'y elotda bir bo'lishi kerak. Ava. Ustlarda bo'lmaydigan narsani o'zi bo'lishi kerak. Bir dona Chekiston to'yini. To'yi bir dona yagona qiljakmi? Ava. Shuning uchun menga qarang. Menga zo'r kolbasalar, menga qarang. Salat, palat, noni, choy ichimda hammasi bir joydan bitishi kerak. Bo'ldi. Bitami shuda? Bitadi ava. Menga qarang o'z to'chkasiga keldimmi? Eng optimona sakasına geldingiz ava. Sakasına keldim ağa. Ava. Aniq ağa. Eng nomeradigan yeri shu. Yo'q modellar ham topa olaman shuda. Hamma narsasi topiladi, brat. Hamma narsasi. Ava. Ishonsam bo'ladi ağa. Cho'tcham. Odingiz kim? Adım Aziz. Azizbek aka. Qarang asa, odini bu do'konni. Murat Miyat deb yozilgan, hamma biladi. Havo. Qozog'iston bu odamdan so'rasangizdan biladi. Ina hurmatli obunachilar. 40 oldi savdoda berdik. Optim joyga keldik. Buni bila bu. Bu eng zo'ri bundan kolbasa hech qaysi do'konda yo'q. Yo'q aqmicha. Bu yerda hech ko'raman. Bundan kichikroq bor, bundan yo'q lekin. Yo'q, michaki model ham yo'q aqa. Bundan model ham yo'q. Bo'ldi. Obunachilar, hammangizga assalomu alaykum deymiz. Bugun sizlarga xudo xolasa Optim joyidan qaranglar. Kolbasa, qazi, ish qilib ibida ko'rtirsizlar mahsulotlarimiz ko'rgaz bering, bu taraflarimizdan. Qarang. Hamma mahsulotlarimizdan topasizlar. Bizga xudo xolasa Hazaras Bog'az tenkedamiz. Ya'ni xudo xolasa ina ko'rtirsizlar Azizbek akamiz aytdi. Optim joy, sakasına gelding deb turibdi. Bugun xudo xolasa ina sakasına geldik. Ish qilib to'y asirtirib beraman deganlarga qaranglar. Arzon narxda kolbasalarni, arzon narxda qazlarni oilaviy to'ydan keldim degan uchun necha foizdan skidka qilib berib turadi? 10% satib berib turamiz. 10%dan boladan skidkalarni qilib beradilar xudo xolasa. Oilaviy to'ydan kelish kerak. Gap yo'q ağa. Obunachilar, ishi videomizga like bosib, aka-ukalarga jo'natib qo'ysangiz kerak. Ya'ni bu videomiz seryoz bo'lib turibdi haqiqatdan ham. Avval baqirib chaqirib video ishladik. Bu seryozni. Og'amiz seryoz ekan o'zi haqiqatdan ham. Endi xudo xolasa qarang, haqiqatdan ham mahsulotlarimiz birinchi qo'ldan gap turib degan beri salati, kolbasasi, hamma narsasi bitadi. Hamma narsa. Yana tomatlar ham bitadi obunachilar. Qaranglar. Bular ham eng optim bahoda, hamma narsamiz optim bahoda. Hammasi bitadi. Hamma narsa. Qarang endi turing, men bora bilmayman men. Shuning büyükçede yurda odamlar bor-da. Ava. Dastlabga qilinmagan deydi. Dastlabga ham aytib beramiz. Bo'ladi dastlabga. Ava. Bo'ldi. Dastlabga bo'ladi ekan, undan perejvat etib o'tirmanglar, xudo xolasa, to'g'ri uylaringizga borib pishadi, primat qilasizlar. Uyda shitir bo'laveradi, to'g'rimi? Xudo xolasa. Bo'ldi. Obunachilar, bugun xudo xolasa endi sizlarga adresimizni ham tushuntiramiz. Bu yerdagi mahsulotlarimizni bir yondan ko'rasiz, ko'rib kuzatib borasiz. Ko'rasiz beringiz endi, qarang. Mahsulotlarimiz hammasidan topiladi shunda. Hamma narsa ağa, problema yo'q. Mahsulotdan problema yo'q. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, cheklanmagan miqdorda izini ichida desang shunchalik hozir toshkasini ko'razaman dedi. Uni ko'rasam bo'lmaydi uka dedi. Dim, uni keyingi videomizda ko'rasizlar xudo xolasa. Bo'ladimi? Xudo xolasa. Asa shunda men qarang, men ku to'y xudo xolasa endi beraman. To'y baradorlarga xudo xolasa taklif etamiz so'ra. Undan tashqari do'konchilar ham taklif etamiz esa. Jalaversinlar. Gapga javob og'a. Liboja dardan beraman. 10% ağa. Joni sog' bo'lsin. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, albatta do'konchilar uchun 10% chegirma, to'ychilarga esa optim narxini barabar beramiz. Bo'laman, dastlabkilar ham bo'ladi. Obunachilar ham meni kutib qolamiz. Biz qisqacha tashqarida adresimizni tushuntiramiz, ko'rib kuzatganlar sizlar. Hurmatli obunachilarimiz, bizlarning adresimiz xudo xolasa Hazaras Bog'az tenkeda dedik-ku. Bu ham tarafimiz yana G'olibchilar qurug'i. Ya'ni bu ham tarafimiz Bog'az tenkadan kelavishda Hazarasi, to'g'ri chap qo'la burilasizlar o'zi 2-3 do'kondan keyin o'zi yana Marat Mit deb qo'yilibdi obunachilar turibdi. Bu ham tarafimiz Hazaras Zapchas bozori, Toshkent stankasi. To'g'ri kelavishda Xoli bozor qurug'ina qarab, ina obunachilar 10 qo'lda Marat Mit. Asa hurmatli obunachilar, optim joyining kerak bo'ladi bo'lsa, to'ylaringizda do'konchilar bo'ladi bo'lsa, do'konchilarga 10% skidkamiz bo'ladi albatta. To'ychilarga xudo xolasa optim narxini ham optim narxi dastlabkilari bilan birga. Hammani kutib qolamiz esa. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa ina Marat Mit Instagramidan ham obuna bo'lib qo'ysangiz albatta, oilaviy to'y ham, ya'ni skidkalari bo'ladi. Undan keyingi videolarimizda xudo xolasa Marat Mitga obuna bo'lganlar obunachilar, ya'ni sovg'alarimiz bo'ladi obunachilar. Zo'rimdan. Обязательно shuning uchun Marat Mitga obuna bo'lib qo'yasizlar. Обязательно like bosib qo'yasizlar. Asa ko'rib borasizlar.